Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana o'zgacha so'rimiz tayyor bo'ldi. Bu yangi ixtiro, Ulug'bek akamiz yasagan. Mana hozir ko'rsatib beramiz nimaligini ixtiroda. Shunday o'tiramiz, mana dalada o'tiribsiz. Bexosdan yomg'ir yog'yordi. Qani yigitlar, to'singlar deysiz. Mana. Qalay, zo'rmi? Kimga shunaqa so'rilar kerak bo'lsa, mahsulotlarimizni tayyorlab beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Keyin mana bitta zanjir bilan shunday ulanadi, juda oson qilingan, yig'ilishi, taklanishi juda qulay. Agar isib ketsangiz, mana yerda замок lari bor. Shunday ochasiz, ochiladi, yana yopib qo'yaverasiz. Полный ochsa pastga tushadi. Keyin yana bitta qulay tomoni, so'ri o'zi asli juda og'ir ishlangan, lekin yengil harakat qiladi mana. Bemalol g'ildiratib xohlagan joyingizga olib ketaverasiz mana. Orqalarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Juda shinam va qulay qilingan bu so'rimiz. Kimga shunaqa mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, ekranda raqamlarimizni qoldirib ketamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.